Mana Brus Li degan mashhur bokschi dunyoda, qarang, organizmi shu qadar azob bergan, o'tib ketdi olamdan, yosh o'tib ketdi. Organizmga azob berish kerak emas. Organizm bizlarni Olloh bergan organizmni tabiiy saqlashga harakat qilish kerak, chunki bu organizmimiz bizda o'sha tabiiy narsada. Uni endi ximikatlar bilan to'ldirsangiz, boshqa zararli ta'sir qilsangiz, mana kosmetika ham, jarohat kesdingizmi, izi qoladi u narsa. Uni qolmaydi, yaxshi bo'ladi degan narsa mutlaqo noto'g'ri. Shuning uchun o'zini nima qilish kerak. Mana men Tibetda o'rganib kelganman. Tibetda hamma kasalliklarni davolashda asosi immunitet. Immunitet bilan davolaydi. Immunitetni ko'taradi, immunitet o'zi insondagi kasalliklarni chiqarib yuboradi, tushunyapsizmi? Uni tashqaridan ta'sir qilsangiz, u vaqtinchalik kosmetika qiladi, vaqtinchalik chiroy olish mumkin, qayerda to'g'irlash mumkin, bu vaqtinchalik narsalar. Lekin baribir organizm o'zini rivojlanishi ketyapti. Organizmga zo'riqtirish, organizmni qiynash kerak emas. Mana Brus Li degan mashhur bokschi dunyoda, qarang, organizmga shu qadar azob bergan, o'tib ketdi olamdan, yosh o'tib ketdi. Organizmga azob berish kerak emas.